So'nggi haftalarda Amerikaning turli shtatlarida ketma-ket otishmalar ro'y berdi. Koloradoda 10 kishi, Georgiyada 8 kishi, Kaliforniyada 4 odam halok bo'ldi. Gun violence in this country. Qurol zo'ravonligi epidemiyaga aylangan deydi prezident Biden. U imzolagan farmonlardan biri uyda yig'iladigan belgisiz qurollar tarqalishini bartaraf etishga qaratilgan. Anyone from a criminal Jinoyatchidan tortib terrorchigacha har kim qismlarini sotib olib 30 daqiqada qurol yig'ishi mumkin. Bu komplektlar qonunga binoan u qotar qurol sifatida ko'rilishi kerak deydi Biden. Yana bir hujjat otish paytida aniqlikni oshirishga yordam beradigan qurilmalarni nazorat qilishga mo'ljallangan. Bunday qurilma o'tgan oy Koloradodagi otishmada qo'llangan edi. Bunday farmonlar ilgari ham qabul qilingan, masalan, Tramp boshqaruvi davrida miltiqning o'q uzish tezligini oshiruvchi qurilmalar taqiqlangan. Prezident qarorlari muhim, ammo qonunlarni faqatgina Kongress qabul qiladi. Yaqinda Vakillar palatasi qurol xaridorlarini kuchliroq tekshirishga qaratilgan qonun loyihasini ma'qulladi, biroq Senatdagi respublikachilar unga ovoz bermoqchi emas. What I'm not attracted to is Samarasiz qonunlar meni qiziqtirmaydi. Respublikachi va demokratlar o'rtasida otishmalarni qanday bartaraf etish borasida chuqur falsafiy tafovutlar bor deydi Mitch McConnell. AQShda avtomatik qurollar savdosiga taqiq 1994-yildan 2004-yilgacha amal qilgan. Kongressdagi respublikachilar va lobbichi guruhlar qarshiligi sabab moratoriy yangilanmagan. AQShda qurol savdosi kuchliroq nazorat qilinishini istaydigan guruhlar bor. Lekin ular uchun bir qancha boshqa mavzular ham muhim. Ikkinchi tarafda esa shunday guruhlar borki, ular qurollarni cheklashga qaratilgan har qanday harakatga qarshi chiqadi. Ularning e'tiborida faqatgina shu mavzu. Qurol savdosini cheklash uchun ovoz bergan siyosatchilarni ham bu guruhlar siyosiy maydondan chiqarishga harakat qiladi, deydi huquqshunos Jacob Charles. Jo Biden David Chipman nomzodini qurol nazorati bilan shug'ullanuvchi idora rahbarligiga ko'rsatdi. U 25 yil davomida shu idorada agent bo'lib ishlagan. Baydenning ta'kidlashicha, u imzolagan farmonlar ayrim faollar da'vo qilayotganidek, konstitutsiyaga kiritilgan ikkinchi tuzatishga zid emas. In the very beginning, you couldn't. Hech bir fuqaro xohlagan quroliga ega bo'la olmaydi. Bosh qomusga tuzatish kiritilgandan keyin ham ayrim toifadagi odamlarga qurol sotish man qilingan. Bizning takliflar konstitutsiyaga zid ekani haqidagi gaplar mantiqsiz, deydi prezident. Oq uy shuningdek, o'ziga yoki boshqalarga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan odamlardan sud orqali qurolini vaqtinchalik musodara qilishga imkon beradigan qonunlar qabul qilishga chaqirmoqda. Adliya vazirligi noqonuniy qurol savdosi bo'yicha tadqiqotlar o'tkazish va zo'ravonlikni kamaytirishga qaratilgan dasturlar uchun 1 milliard dollar ajratilishini ma'lum qildi. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.